Hozir başı prikol narsa bo'ladi otalar. Biz Qo'qonda ochtamiz-da. Restart kamandasi och to'ldiribdi. Qarochi choyning ichiga flagni qo'yamiz-da. Ofitsiant bo'lib choy qo'yib kelishadi, quyishganda flag ichadi. Emotsiyani ko'ramiz. Videoga like bostirsanglar, biz hozir boshlaymiz. Hozir choy olib boramiz, ketdi. Devorida hali. Uni tugatdilar. Nima bo'ldilar? Boy düşmanlar. Hazırlayan ketdi yo. Qon quyyapsan, o'sha. Ibor, qo'lam hazırlamsan. Qo'lamizdan yaxshi. Qara, qara, qara. Rayalga necha rayal qo'lini qara. Mana Qo'qon choshi qanaqa bo'ladi. Chat. Qani, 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 qani. Tarxulligim bu. Ha. Anomli bu nabiz ekan. Vallar zo. Gap. Dirsho sanda tarxulligim ham. Quyorchi qani. Qani. Voy, barak topgan. Kelinlik o'xshab qo'yargan san, ey. Voilà. Takoy lohki. Flavis. Oshdan zo'r ketadi.